Bolajonlarimga nima tayyorlab bersam ekan degan onajonlar uchun buni har kuni tayyorlab qo'ysangiz ham, bolalaringiz maza qilib yeb berishadi. Retseptini man sizga qoldiraman. Assalomu alaykum. Birinchi ishimizni iliq suvga eritilgan sariyog', shakar, tuz, дрожжи ni solib aralashtirib olishdan boshlaymiz. Elangan un qo'shib, yumshoqqina xamir qorib olamiz va yarim soatga issiq joyga oshirish uchun olib qo'yamiz. Oshgan xamirimizdan 20 ta dona zuvalachalar yasab, duxovka listiga terib chiqamiz. Tuxum sarig'ini surtamiz, kunjut sepamiz va oldindan qizib turgan duxovkada 20-25 daqiqa davomida pishirib olamiz. Biroz sovigan булочка larni teng o'rtasidan kesib, mayonez hamda sous surtib olamiz. Man Foodmaxning aynan shu sousidan foydalanaman. Yana ustiga Foodmaxning маринованный bodringchalarini kesib, terib chiqamiz. Foodmaxning halol тушёнка go'shtlaridan qo'yib, oxirida eng zo'r erib, cho'zilib beradigan Pyure Milkining sirlaridan kesib, terib chiqamiz. Булочка bilan ustini yopib, yana 5 daqiqaga, to sirlari erigunicha duxovkaga qo'yib olamiz. Bo'ldi, atigi 20 daqiqada mini burgerchalar tayyor. Judayam mazali bo'ladi. Masalan, menga заказ qilib, uni kutgandan ko'ra uyda tayyorlaganim ancha osonroq. Albatta tayyorlab ko'ringlar, yoqimli ishtaha.